Bismillahirrohmanirrohim. Ayn harfi deyiladi. Bu harf bizda yo'q. Buni chiqarish uchun ko'proq talaffuz qilish kerak, ko'proq mashq qilish kerak. Ayn mana bu alohida shakli, alohida so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Tepasiga nuqta qo'ysam g'ga aylanadi. G'oyin bo'ladi. Eslab qolamiz, uni keyingi darsda o'tamiz inshaalloh. Aylam mana. Aylam bayroq. Aylam. Ha? Aylam. Aylam bayroq degani. Aynabi, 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 uzum degani. Difda', difda', ha, bu qurbaqa mana. Difda', mana bu yerda dot harfi, nuqtasiz bo'lsa sot harfi bo'lar edi. Bu f harf, bitta nuqta f, ikkita nuqta bo'lsa q bo'ladi. Bu d, d harfi agar tepasidan nuqta ketsa z ga aylanadi. Difda', qurbaqa degani. Sa'labi, mana tulki degani. Sa'labi, sa'labi, s harfi chuchuksa tilimizning uchini ikkita tishning orasidan chiqaramiz. Sa'labi tulki degani. Aylan mana bayroq, yana qaytaryapmiz. Aynabi mana tepada bitta nuqta n, pastga tushsa b. Aynabi uzum. Sa'labi, sa'labi tulki. Sa'labi ko'proq mashq qilsak chiqadi inshaalloh ayn harfi. Sa'labi difda' qurbaqa. Muallim. Muallim lini ikkilantirdim. Nega? Tashdid belgisi. Birinchidan, ikkinchidan i qilib o'qidim. Nega? Tashdidning tagida keldi. Agar ustida kelganda a qilib o'qir edim. Muallim o'qituvchi. Amil ishchi. Amil. Amil. Ayni cho'zamiz. Amil. Xo'p. Mana bu yerda o'rgatyaptilar qanday yozishimiz kerakligini. Ayn, mana alohida shakli, so'z boshida, o'rtasida, oxirida, mana mana bu holatda pastga tushar ekan. Tepada nuqta bo'lsa g bo'ladi. Nuqtasiz ayn. Aylam bayroq. Sa'labi tulki. Sa'labi tulki. Difda', difda', difda' qurbaqa. Haza aynabi. Haza aynabi bu uzum. Haza aynabi bu uzuma. Haza bu degani. Haza aynabi laziz. Haza aynabi laziz. Haza aynabi laziz. Bu lazzatli shirin uzumdir deyilyapti. Bugungi darsimiz shundan iborat.